Xo'p, mana gilamimiz kimdirlar yopilyapti, o'zini narxida berib yuboryapti, zavod narxida deb 50 ming, 60 ming qo'yilyapti. Bobur gilamlarda 45 900 so'mdan. Ha, bu xo'p, 3,5 metrli, 3 metrlilar bor. Xo'p, bular ham 45 900 so'mdan. Bularni endi men sizga buni yayib ko'rsatsam, keyin sizga guli ko'rinadi. Bu teskari ekanda. Xo'p, keyingilarni ko'rsataman. Xo'p, mana. Xo'p, bu ham 45 900 so'm. Narigi ham xo'p, mana yaqinroqdan. Bu ham 45 900 so'mdan. Bular 3 metrli Bobur gilamlarda. Bobur gilamlarning hamma filialida 45 900 so'mdan xarid qilasizlar bularni. Optim narxda, baza narxida. Baza so'zini bekorga yozmaganmiz. Bazaligi uchun, optim narxdaligi uchun 45 900 so'mdan olaverasizlar.